Yakında üç yaş yengeliği bulmadı. Güzeyim yok mu? Yengeliği buldu. Zaman buladı. Kaçan geçe bizim Uzbekistan yaşları umid kılıçları gerek ki Uzbekistan'da fonogram mı deginler sana yok açıları da. Ben bunu eşitip hareket kıldım. Birinci oran Uzbekistan dese ayaklarım kaltırıp. Ularga nisbatan sizde nafrat tuyg'usi. Yomon ko'rasiz o'sha odamlarni. Albatta, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov. Ovoz Alloh tomonidan beriladi. Sen o'zbekmisan yoki ozarbayjonmisan? Ularni janizalarga borgan paytimda o'sha nima mashhur bo'lganmi mahallada. Assalomu alaykum. Hurmatli Yulduzxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi suhbatimizni shunday tarzda qilsak. 7 ta qiziqarli savol sizga. Va 7 ta qiziqarli faktlar bizga orqamizda turgan o'z vaqtida dunyodagi eng baland bino Empire State Building. Mana marhamat. Rasmiy Yulduzxon, bu bino o'z vaqtida 1931-yilda qurilgan. Super. Qarang. 103 qavatdan iborat. 103. Qoyil. Demak, har bir javobingizdan keyin men demak, bizni do'stlarimizga, bizni ko'rib turgan barcha do'stlarimizga ushbu bino to'g'risidagi bittadan qiziqarli fakt aytib ketaman. 7 tagina savol. O'zimiz yaxshi. Bilib olamiz. Bo'ldi, bo'ldi, kelishdik. Rahmat. Demak, eng birinchi savol. Bilasizmi, afsuski bir yaqinda uncha yaxshi yangilik bo'lmadi, juda ham yomon yangilik bo'ldi, desam bo'ladi. Chunki butun dunyo tan olgan opera ashulachisi Dmitriy Xvorostovskiy olamdan o'tdilar. O'z vaqtida men ularga intervyu olgandim Toshkentda. Va ularga shunaqa bir savol berganimda, qachon siz tushungansizki, siz aynan sahna uchun tug'ilgansiz, deganimda u menga shunday javob bergan. Men 3 yoshda edim. Va o'sha paytda Shalyapin, qolaversa Nijdanova va Maksakovalarni ashullarini eshitib katta bo'lganman va o'sha 3 yoshda bilgandimki, aynan men sahna uchun bu dunyoga kelgan ekanman deb aytgandilar menga rahmatlik Dmitriy Xvorostovskiy. Sizga savol. Siz necha yoshingizdan tushundingizki, siz ham aynan sahna uchun tug'ilganingiz va qaysi ustoz san'atkorlarni ashullarini eshitib turib, o'shalarga havas qilgansiz? To'g'risini aytsam, savolga to'g'ri javob bergan ekanlar. Men ham sahnaga, san'at olamiga kirib kelishim 20 yoshimdan keyin bo'lgan, lekin 10 yoshlarimda o'zimizni o'sha shashmaqom san'atiga bo'lgan, maqomlarimizga bo'lgan o'sha mehrim juda ham balandligini radio va televideniya orqali ustozlarimizni Mahmudjon Tojiboyev xalq hofizi, Barno Isoqovalar, Berta Davidova bularni eshitganimda yuragim qanaqadir o'ynab ketardi. Inson o'sha butun vujudida his qiladi. Bu qo'shiq, masalan, bizda estrada, boshqa millat ashulalarini eshitganman, ammo shashmaqom san'atiga bo'lgan mehrim yuragim orqali sezganman. Va o'zimda his qilganmanki, o'sha ovozim bor, lekin maqomlar kuylamaganman. 10 yoshlarimda shu nima deydi, men ham sahnaga chiqaman, mana shunday salobatli, mana shunday maqomlardan ijro qilaman deb o'zimga his qilganman shu narsani. Lekin bu orzuim 20-25 yoshdan keyin amalga oshdi. Maqomlarni o'rganib, ilm olib, o'sha O'zbekiston Davlat konservatoriyasida Buxoro san'at bilim yurtida maqom sirlarini, shashmaqom sirlarini o'rganib, haqiqatan ham o'sha Barno Isoqovalar kiygan, Munojot Yulchivalar kiygan milliy liboslarda sharqtaronalarda 2005-yilda chiqqanman va shu 10 yoshimda Demak, 10 yoshimda. Katta rahmat. Javobni qabul qildik va bizning eng birinchi faktimiz ushbu Empire State Building o'z vaqtida 1931-yilda qurilgan paytda uni balandligi va hozirda ham 443.2 metr. Agarda antennasini ham inobatga olsa, agarda antennasini olsa 381 metrdan iborat. 103 qavat. O'z vaqtida shu bino qurilgandan keyin 23 yil davomida butun dunyoda eng baland bino va 41 yil davomida Nyu-York bo'yicha eng baland bino bo'lib kelgan edi. Bu bizning eng birinchi faktimiz va eng birinchi savolimiz edi. Vokal deganda qanaqa 3 ta so'z mana shu ko'z oldiga keladi? Ovoz. Ovoz. Albatta, ilm. Bu narsa ilm orqali. Ovoz Alloh tomonidan beriladi har bir insonga. Bizga ko'p savollar bo'ladi. Biz ovozimizni qanday shakllantirsak shu ahvolga keladi yoki shunaqa darajaga yetamiz. Bu albatta o'z-o'zidan bo'lmaydi. Birinchi navbatda
Allah'tan verilgen ilahi. İlahi ve ilim. Ve üçüncüsü? Asraf ilişkileri. Aha. Şundan. Asraf ilişkileri. Rahmat. Rahmat demek. Bu ikinci savalımızdı ve ikinci faktımız aynı üç bu Empire State Building torusgen. Üç bu bina nuhayete tiyes kurulgen. Agar da yillar dokumentlarda olib qaraydigan bo'lsa, 1 yil 45 kunda qurilgan edi. Nihoyatda tez. Chunki uni juda bir katta raqibi bor edi. Nariyo tomonda Chrysler Building degan bino bor. O'shalar bilan ular juda katta raqobat qilishgan. Qaysi biri tez quriladi va dunyodagi eng baland bino bo'ladi? Shuncha vaqt muddat kam qisqa bo'lsa ham, lekin mustahkam. 1931-yilda. Bu bizni ikkinchi savolimiz va ikkinchi faktimizdi. Hayır. Yulusxon qadimgi Rimda bir Seneca Utsi degan odam bo'lgan. U shuna bir ajoyib gaplarni aytganki, odam butun hayoti davomida umidvor bo'lish kerak va bir umid bilan yashash kerak. Albatta. Sizga bir savolim bor. Qachongacha bizni O'zbekiston yoshlari umid qilishlari kerakki, O'zbekistonda fonogramma degan narsani yo'qotishlarida? Ya'ni qancha ular umid qilish kerak? Nima deb o'ylaysiz? Bu jiddiy savol. Jiddiy savol. Bu yoshlarni qiziqtirmagani uchun haligacha to'xtamaydi fonogramma. Agar yoshlar ham mana hozir ko'rsangiz, bizda televideniyada, radioda hamma o'zini mutaxassislari ko'p suhbatlar olib borilyapti. Aynan san'atkorlarimizni fonogramma aytishiga qarshi suhbatlar televizorda. Lekin san'atkorlarni o'zi bunga qarshi chiqmasa, bu narsani to'xtatib bo'lmaydi. Ha, demak bu narsa yuring. İki tomonlama bo'lish kerak, to'g'rimi? İki tomonlama. Agar sizga masalan xalq tomonidan, mutaxassislar tomonidan fikrlar bildirilsa-yu, ammo san'atkorlar bunga e'tibor bermasdan yana shu ahvolni davom ettirsa, masalan to'y tantanalarida imkoni bo'ladi. Chunki kichkina auditoriya, kichkina sahna, bu jonli ijrodan hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Ammo katta-katta sahnalar, mana bizda sharq taronalari bo'lib o'tadigan Registon maydoni Samarqandda. Bunda yetkazib bera olmaysiz, chunki juda ham katta joy. Mayli, fonogramma foydalanadigan joylar bo'ladi, lekin shunday joylar bo'ladiki, hatto o'zida iste'dod bo'la turib ham fonogrammadan foydalanishadi. Fonogramma qayerda? Butun dunyoda mana bu yerda emas, CNBC'da bormi? Televizionniy konsertlarda bo'ladi. Bo'ldi. Shuman bu yerda bilasizmi, ayniqsa mana biz yurgan siz bilan Times Square'da har kuni ertalab soat 7 da konsert. Dunyoning eng ko'zga ko'ringan san'atkorlari kelib, bu yerda ertalab konsert berishadi. Ha. Bilasizmi qanday qilishgan? Yulduz, juda mashhur yulduz. Masalan, Justin Bieber chiqadi. Undan keyin umuman mashhur bo'lmagan. Undan keyin Madonna. Keyin undan keyin mashhur bo'lmagan. Undan keyin Justin Timberlake. Ya'ni ham hozirda endi tanilayotgan yoshlarga imkoniyat. Hammasi absolyutni ravishda fonogrammani ishlatmagan holda ashura etishadi. Mana shu yerda. Fonogramma keyin bir narsa yomonlikka olib kelishi ovoz o'tirib qoladi. Qanchalik jonli ijro bo'lsa, u ustida o'zini ustida ishlab, ovoz shakllanib, u o'zi bilmagan qirralarni ko'radi o'zida. Menimcha kerakli xulosalarni kerakli odamlar albatta eshitadi va kerakli xulosalarni albatta qilib oladi. Yaxshi bo'ladi hali. Uchinchi faktimiz, aynan mana shu Empire State Building 1931-yilda qurilgandan keyin, 2 yildan keyin bu yerda King Kong kino solingan. Va qo'rqinchlik maymun mana shu eng tepasida turib Amerika Qo'shma Shtatlarini VVS'lar bilan kurashishga harakat qilgan va samolyot vertolyotlarida uni otib tashlashgan. Sevimli kinomiz. Ha, qarang, o'sha paytda hali bu narsa 1933-yilda ushbu kino olingan va King Kong kinosiga rahmat deyishimiz kerak. Bu binoni butun dunyoga mashhur qilib yuborgan va tanitgan. Bilasizmi, o'z vaqtida 1906-yilda bu yerga Nyu-Yorkka Rossiyaning eng ko'zga ko'ringan yozuvchilardan biri Maksim Gorkiy kelgan. Va u Nyu-Yorkni juda ham yomon ko'rib qolgan. Yoqmagan unga Nyu-York. Mana shu aytganki, juda ham bir, demak, xalqi sovuq, bunaqa katta binolar, umuman unga bu joy yoqmagan edi, Nyu-York. Lekin u o'z vaqtida mana shu yerda turib, mana biz turgan joyda Maksim Gorkiy turib aytganki, odamning madaniyati shu narsada bilinadiki, u qanchalik ayol kishini hurmat qilsa. Mana shu orqali, qarang, qanaqa ajoyib gaplar. Nima deb o'ylaysiz? Musiqaviy madaniyat nimaga qarashli bo'lish kerak? Musiqaviy madaniyat nimadan iborat bo'lish kerak? Nima bilan u aniqlanadi? Chunki hamma narsada o'z madaniyati bor-ku. Musiqa eshitishni ham, musiqaviy madaniyat degan narsa ham bor. Bizda man milliy san'atimiz sabab 30-40 dan ortiq davlatlarda bo'ldim. Ha. Musiqa madaniyati bizda masalan yuqori pardalarda kimdir
ashula aytganida qarsaklar bo'ladi. Hattoki o'sha xonandani eshitolmay qolasiz. Aslini olganda qarsaklarsiz. U qo'shiqni oxirigacha eshitib, tinglab, u qo'shiq tugagandan keyin yana 5 daqiqa o'tgandan keyin hazm qilib, va eshituvchi o'sha tinglovchi qarsakchasi bu madaniyat. Ya'ni tinglovchi. Ya'ni musiqaviy madaniyat. Musiqa, ha, musiqa. Endi juda ham ko'p gapirsa bo'ladi. Bu musiqa san'ati nima deydi? Bu olam biz ustozlarimiz ham ko'p gapirishgan. Sizni san'atingiz bo'lsin, inson o'zida madaniyat bo'lmasa qiyin. Albatta madaniyat bu san'at targ'ibot. Madaniyat bo'lishi kerak endi. Musiqaviy madaniyat va umumiy madaniyat. Lekin bu savolingizga albatta biz bir 40-50 yoshdan keyin balkim mukammal darajada javob bersak kerak. Menimcha hozirgi o'zida ham juda mukammal javob berdingiz. Rahmat Yulduzxon. Rahmat. Demak, keyingi faktimiz mana shu binoni qurishda shunaqa bir indeyslarning qabilasi bo'lganki, Magavkov. Ular juda ham mashhur bo'lgan va ularning nomi Skywalkerslar bo'lgan. Ya'ni ular hech qachon balandlikdan qo'rqishmagan. Qotta mana shu tepalikda, ya'ni 443 metr tepalikda bemalol katta xolasini uyida yurganda yurishgan. Mana shunda Yulduzxon, men xabarim borki, siz ham qo'shiq yozasiz. Va bu ham bir alohida san'at. Albatta. Menimcha shu qo'shiqlarni siz yoki Toshkent shahrida, yoki Buxoro shahrida, qolaversa O'zbekiston Respublikasining hududida yozasiz, to'g'rimi? Albatta. Men bir kichkina bir ijodiy bir marketing qilganimda shunaqa bir ko'zga ko'ringan, demak, Rossiyani yozuvchisi Aleksandr Ivanovich Turgenev o'zining eng shedevr asarlarini Fransiyaga borgan paytda yozgan. Glinka degan kompozitor tanishsa, u esa barcha o'sha afsonaviy, demak, asarlarini Italiyaga borib yozardi. Nima deb o'ylaysiz? Amerika. Balkim, mana hozirda biz Amerikada turibmiz, balkim. Lekin Shibron she'r bo'lganida hozir bastalardik. Ha, shunaqa. Demak, balki o'ylab ko'ring shunday narsani. Balkin siz hozirda Amerikadasiz. Bir hafta, bir yarim hafta davomida shu yerdasiz. Balkin mana shu fikr to'g'risida o'ylab ko'rasizda, balki birorta o'sha ba'zida atrof muhitni o'zgartirish kerakdir ijodkor odamga. Balkim qanaqadir bir sayr qilish kerak, boshqa joyga borish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun aynan mana shu Turgenev, Glinkaga o'xshagan shunaqa mashhur va ko'zga ko'ringan yozuvchilar, kompozitorlar, bastakorlar o'z vaqtida shu yo'l orqali o'zini hitlarini yozishgan desam bo'ladi. Lekin bilasizmi, men mana bilasiz, okean ortida 15 soatlab yo'l keldik. Uchib keldik samolyotda. Uchib keldik. Hech qachon bunaqa xayolparast bo'lmagandim, to'g'risi. Mana shu 15 soat ichida ko'p xayollar o'tdi-da. Haqiqatan ham shunday Alloh yaratgan u yurtdan bu yurtga kelib, bu Allohni bir nima deydi. O'ylab savolingizga, xuddi savolingizga javob topa olmagandek, bulutlar orasidan o'sha paytda bir ilhom baringlar keldi. To'g'risi, mayli bu haqda o'ylab ko'raman, balkim yozamiz, bir chiroyli asar yaratilar. Ular bejizga balkim o'zim yurtida emas, boshqa yurtda borib shunday go'zal asarlarni, o'lmas asarlarni hayotida yaratganligi, menimcha ular o'zida nimadir his qilishganda o'sha davlatga borib. Demak, bizning keyingi faktimiz aynan Empire State Building to'g'risida. Bu yerda har yili bir konkurs o'tkaziladi, bilasizmi? Zinalar bor-da bu yerda. Zinalari uncha ko'p emas. Atiga 1536-ta zina bor. 1536-ta. O'sha zinalarda har yili odamlar to'planib yugurib o'tishlari kerak. Kim tez o'tib ketadi. Endi bu bo'yicha rekord bo'lgan Paul Craig degan inson bo'lgan avstraliyalik. U 9 daqiqa 33 sekundda ushbu, demak, zinalardan yugurib o'tib ketgan edi. O'zbekistonga o'sha Scorpions degan bir afsonaviy guruh kelib konsert berdi. O'zi mana hozirda O'zbekistonda ko'rib turibsiz, juda ham katta istiqbollar bor va jahon tanigan san'atkorlar O'zbekistonga kelgani ham bu ham juda bir katta ko'rsatkich deb bilaman. Albatta. Demak, Klaus Meine, mana shu, demak, Scorpions guruhining eng asosiy vokalisti bilan men intervyu qilgan paytimda unga savol berdim.
sizni eng o'sha g'olibona bo'lgan voqea sizning ijodingizda qaysi bo'lgan? Balkin 1984-yilda bu yerda Nyu-Yorkda Madison Square Garden'da 6 kun podryad konsert bergan paytingizda har kuni bu yerga 6 mingdan odam kelganda o'sha paytda sizni eng o'sha ijodiy nuqtai nazardan katta haligi g'olib bo'lganmi? O'sha g'olib bo'lganingizmi desam, aytganki, yo'q. Bu 1983-yilda Kaliforniyada konsert bergan paytimda 300 mingta odam kelgan mana konsertimga. O'sha bo'lgan mana uchun. Nima deb o'ylaysiz, Yulduz Fat, sizning hayotingizda mana shunaqa, ya'ni o'zingizning o'sha ijodiy birorta eng katta muvaffaqiyatingiz qachon bo'lgan? 2009-yilda Ozarbayjon davlatida. Shunaqa bo'lgan. Ozarbayjon davlatida xalqaro baynalxalq maqom ko'rik tanlov festivali o'tkazilgan. Va u yerda 50 dan ortiq ishtirokchilar, albatta maqom ustalari bo'lgan juri hay'at a'zolari 7 davlatdan bo'lishgan hay'at a'zolari butun dunyo musiqashunoslari u yerda yig'ilgan, fransuz, Germaniyadan, Turkiyadan va u yerda biz har bir ishtirokchi o'z maqomlaridan 30 daqiqa mikrofonsiz ijro qilish kerak. 30 daqiqa. 30 daqiqa. Lekin bir sharti bor edi, Ozarbayjonning murakkab bo'lgan maqomlari Qarabag' shikastasini o'qish kerak. Har bir kelgan ishtirokchi o'zini o'sha maqomini aytishdan tashqari Qarabag' shikastasi. Bu Ozarbayjon xalqining yuragi hisoblanadi. Qarabag' shikastasi va yuqori pardalarni yuqori pardalarda aytiladi. Va men buni eshitib harakat qildim. Chunki mas'uliyat bor edi O'zbekiston nomidan borib qatnashish. O'rinlar e'lon qilinyapti. Biz ijro qilganda qarsaklar bo'lgan, yuragim sezgan, menimcha bir 3 yoki 4-chi o'rin bo'lsa ham men rozi edim. Chunki ishtirokchilarni eshitganda juda ham ovozi va yuragi uni dardi deydi. San'at tilida aytganida ovoz pardalari juda ham Eron davlatidan, Misr davlatidan, Arab davlatlaridan kelishgan. Ya'ni raqiblar. Ha, raqiblar juda ham jiddiy. 3-chi, 4-chi o'ringa rozi edim hattoki. 4-chi o'rin, 3-chi o'rinlar e'lon qilinyapti. Ismim yo'q. 4-chi o'rin, ular pastdan kelishdi-da. 3-chi o'rin, 2-chi o'rinda ham yo'q men. Sahna orqasida ko'zlarimga yosh kelib, o'rin bo'lmadi. Nega qarsak bo'ldi ijro qilganimda desam, birinchi o'rin O'zbekiston desa, oyoqlarim qaltirab, o'sha fransuz olimi bizda shaxtaronalarda hay'at a'zosi bo'lgan Jan During, ular u afsona, tirik afsona. Ular topshirganlar haligacha ham mana shu videoni ko'rsam, o'sha lavhalarni ko'zimda yosh keladi. Va u yerdagi san'atkorlar, ustozlar menga san o'zbekmisan yoki ozarbayjonmisan? Men aytdimki, men o'zbekman, lekin bizda boshqa millat san'ati va madaniyatiga bo'lgan hurmat e'tibor juda ham katta. Va biz o'rgansak, harakat qilsak, buni ijro qila olamiz. Ular takliflar bo'lgan, shu haqiqatan ham hayotimdagi eng rahmat. Mana bilmaganlar bilib qo'ysin, sizni muxlislaringiz o'zim ham bilmagandim. Rahmat sizga. Rahmat. Endi keyingi faktimiz, ya'ni 6-chi faktimiz ushbu Empire State Building to'g'risida. Buning oldin faqat chiroyli faktlarni aytib o'tdik. Bitta unchalik yaxshi bo'lgan fakt 1979-yilda bu yerda o'sha 86-chi qavatidan bir ayol, amerikanka ayol, u qanaqadir bir unda jiddiy muammolar bo'lgan hayotida, Elvita Adams, u o'zini joniga suiqasd qilganda o'zini o'sha 86-chi qavatdan tashlab yuborgan. Lekin tepada 86-chi qavatda shunaqa shamollar qattiq bo'lganki, shamol qaytarib uni 85-chi qavatga olib kirib qo'ygan. Natijada hali ajali kelmaganmidi o'sha paytda, bittagina qo'rg'asini sindirgan xolos-da. Tirik qolgan va sog'-salomat yurib aytganki, ha, ahmoq bo'lgan ekanman. Axir hayotni qadrini o'sha paytda o'zim tashlab yuborgan paytimda bildim. Bildimki, hamma muammolarni hal qilsa bo'ladi, faqat shu muammodan tashqari. Mana shunaqa. Qoyil, qoyil. Men boya aytib o'tganimdek, biz ko'p suhbatlar qilamiz san'atkorlar bilan. Siz uzoqda bo'lsangiz ham, biz siz bilan yaqinmiz, Otabek aka. Rahmat. Chunki boya aytib o'tganingizdek, hamma, masalan, siz menga hozir faqat san'at to'g'risida ham savol bersangiz bo'lar edi, lekin bizni yoshlarimiz uchun mana shu har bir davlatni, siz qaysi davlatga, mayli Amerika bo'lmasin, xoh Angliya bo'lsin, Italiya bo'lsin, siz albatta o'sha davlatning tarixi haqida savol bergan bo'lar edingiz. Bu yoshlarimiz uchun ikki tomonlama, ham san'atkorning hayoti, ham
ijodini ham o'sha davlatni tarixi. Bu sizni ilmli ilmli ekanligingizdan siz biz faxrlanamiz mana shunday ilmli insonlarimiz. Lekin siz bizga ham kerasiz. Albatta, albatta. Mister Otabek kanaliga va sizdagi o'sha kanaldagi videolarni qoldirmasdan ko'raman va sizga yozilgan kommentariyalarni ham o'qiyman. Faqat ijobiy kommentariyalar bo'ladi. O'sha har bir suhbatda ham sizga sog'lik salomatlik, oilangiz boshiga sog'-omon bo'ling. Faqat mana shunday yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Alloh sizni o'z panohida asrasin. Biz siz bilan birgamiz. Katta rahmat sizga. Katta rahmat. Rahmat. Voy, yana bir kichkina iltimosim bor. Agarda, xo'p desangiz. Bajonidir. Rasman, men har bir intervyuning oxirida bir mashhur fransuz yozuvchisi bo'lgandi, Marsel Proust. O'shani savollari bor-da. O'shlarga 7 gina savolku, juda qisqa. Ha. Juda ham qisqa javob berish kerak. Agar iloji bo'lsa, jahon shoulari buni savollarini ishlatishadi. Men Amerikada, ko'proq Yevropa davlatlarida, endi O'zbekistonda ham shu savollarni ishlatishsa, menimcha yomon bo'lmaydi, to'g'rimi? Bilarmidim. Demak, birinchi savolimiz. Sizni eng yaxshi ko'rgan 3ta bastakorlaringiz. 3 bastakorimiz. Dilshod Ahmadshoh. Menimcha bitta bo'ladi. Bitta, o'sha bitta yagona, mayli. Mana tasavvur qiling, siz oltin baliq tutib oldingiz. 3ta tilak. Hozir o'zida qanaqa bo'lgan bo'lardi? Albatta yurtim tinchligini, yurtboshimiz omon bo'lishlarini. Bu ikkinchisi. Va ota-onam, farzandlarim, yaqinlarim hammalari sog'-omon bo'lishlarini. Rahmat. Keyingi savolimiz. Agar siz shunday imkoniyat bo'lganda, butun jahon tarixida bu odam o'tib ketgan bo'lsa ham, lekin o'sha odam bilan suhbatlashish imkoniyati bo'lganda. O'tib ketgan, ko'p yillar oldin, birorta tarixiy shaxs. U kim bo'lgan bo'lardi? Tavakkal Qodirov. Ha, mana qo'shdim. Bir devor qo'shdim. Tavakkal Qodirov. Nevarasi bir ikkitasini to'qigan. Endi ustozlar ko'p, ammo ular shunaqa iste'dodli insonlar bo'lishganki, har birlarini asarlarini eshitganimizda nasib qilmaganda shu inson bilan ko'rish degan xayol o'tadi. Tushunarli. Har birlar bilan. Men bilasam ularni ular o'tib ketgan paytlarda 96-yilda ularni janizalarga borgan paytimda o'shanda men mashhur bo'lib ketgandim mahallada. Kemasiga yetib bermadim bu uchun. Balki tomoshabinlarga yetib bermadim. Keyingi savolimiz qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Yaxshilikka. Kimdir xafa qilmaslik uchun? Kimdir xafa qilmaslik uchun albatta yolg'on ishlataman. Oilamda ham masalan, oilamizda aka-ukalar o'rtasida biron so'z gap so'z bo'lsa, ota-onamizga yolg'on gapirishga Bitta jahon tanigan san'atkor va bitta o'zbekistonlik san'atkor. Kimlar bilan duet etish orzuingiz bor? O'zbekistonlik san'atkorlarimizdan albatta O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov bilan. Bu narsani ko'pdan beri o'ylab yurman. Jahon tanigan san'atkorlardan albatta Andrey Bachelev. Vau. O'zbekistonda konsertlarda kirganman, juda ham qoyil. Har yili konsertlarni o'tkazib bormayman. Nyu-Yorkda har yili konsert berarlar. Va demak, oxirgidan oldin bo'lgan savolimiz 3ta tarixiy shaxs ularga nisbatan sizda nafrat tuyg'usi. Yomon ko'rasiz o'sha odamlarni. Masalan, menga shu savol berishganda nima aytganman bu? Gitler, bu Stalin va fashizmni yaratgan inson Benito Mussolini. Mana shu 3ta shaxsga nisbatan menda nafrat tuyg'usi bor. Sizda jahon tarixida kimlarni hurmat qilmaysiz? Bormi shunaqa odam? Bir odamni aytaman. Mayli, mayli. Gitler. Gitler. Bir xil ekanmiz. Va eng oxirgisi. Bu hayotdagi shoiringiz. Barchaga yaxshilik ulashib yashash. Tushunarli. Va kulgi ozgina. To'g'ri. Rahmat sizga. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Iltimos, dislayk bilan adashib bormanglar. Yo'q, like bo'lsin. Faqat like. Va mana shu video agarda 5000 ta like qilsa, demak, biz keyingi videoni o'sha zahotiga qo'yamiz va agar haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, demak, Mr. Otabek TV kanaliga hozirda o'zida obuna bo'lasiz degan umiddaman. Ko'rishganda ko'rishguncha, sizga esa maroqli va qiziqarli suhbat uchun katta rahmat. Rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling.